Bugun davlatimiz rahbari tashabbusi bilan kasallikning oldini olish va bartaraf etish borasida keng qamrovli va tezkor chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Inson salomatligini asrab-avaylash o'ta dolzarb bo'lgan hozirgi sharoitda yirik tadbirkorlar, saxovatpesha vatandoshlarimiz ham ko'plab ijtimoiy loyihalar bilan baholi qudrat o'z hissasini qo'shmoqda. Toshkent Trade Center xorijiy korxonasi tomonidan ko'plab tibbiy anjom va buyumlar, himoya vositalari va tibbiy niqoblar xalqimizga yordam tariqasida xarid qilib olib kelindi. Yetti tibbiyot ko'ykasi, 92 ta maxsus tumba, 1400 dona harorat o'lchagich, 6000 ta kombinezon va 200 000 dona tibbiy niqob. Bugungi kunda koronavirusdan aziyat chekayotgan va unga qarshi kurashayotgan insonlar uchun ana shuncha miqdordagi zarur tibbiy jihoz va buyumlar ortilgan yuk samolyoti Xitoydan poytaxtimizga yetib keldi. Mazkur yuklar Toshkent Trade Center xorijiy korxonasi tomonidan Xitoydagi firmalardan sotib olingan. Muhtaram prezidentimiz, butun hukumatimiz juda ko'p tadbirlarni koronavirusga qarshi o'tkazilyapti. Shunga biz ham hissa qo'shish maqsadida tasdiqchilarimiz chet elda hamkorlarimizdan juda katta miqdorda har xil tibbiy uskunalarni sotib olishgan. Mana shu uskunalar bo'yin samolyotda yetib keldi. Koykalar juda ham qulay hozir ishlatishga. Ularni pastlatish, tepa qilish yoki haligi shaklini o'zgartirish, kapelnitsa boshqa narsalarni qo'yishga hammasiga juda qulay. Korxonamizda ham 1000 ga yaqin ishchilarimiz bor. Ularni hammasini hozir uy sharoitida ushlab turibmiz. Ayrimlari faqat shu jalb qilingan. Qolganlariga shu hukumatimiz talabini bajarish maqsadida shu uydan chiqmaslik maqsadida nima kerak bo'lsa, nimadan muhtoj bo'ladigan bo'lsa, hammasini ta'minlayapmiz. Prezidentimiz juda kuyinib, choralar ko'ryapti. Albatta biz ham bundan ta'sirlanib, iqtisodni juda ham katta zarar bo'lmasligi tufayli mumkin bo'lgan choralarni ko'rib, shu faoliyatimizni yurg'izyapmiz. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, bugungi kunda Toshkent xalqaro aeroporti yukni qabul qilish va qayta ishlash tizimida mamlakatimizga keltirilgan har qanday yuklar avvalo dezinfeksiya qilinib, keyin o'z manziliga jo'natiladi. O'z xizmat faoliyatimizda har xil davlatlardan kelayotgan gumanitar yordamlarni yuklarni tushirib, azgina bo'lsa ham kichkina hissamizni qo'shamiz. Kecha mana eshitgan bo'lsanglar, video selektorda bizning prezidentimiz hammani birdamlikka chaqirdi dedi. Bu gaplar, qilinayotgan ishlar, sa'y harakatlar bekorga emas. O'zim nomimdan, kargo ishchilari nomidan hammaga aytardimki, uyida qolish kerak. Bu shart hozirgi zamonni bir talablariga kiradigan narsa. Ta'kidlash kerak, koronavirusga qarshi kurashda bugun jahon hamjamiyati o'zaro birdamlik namoyish etmoqda. O'zbekistonning ham bu insonparvarlik missiyasida o'z o'rni bor. Mana hozirgina Toshkent xalqaro aeroportiga Xitoydan uchib kelgan ushbu samolyotda turli tibbiy jihozlar, niqoblar va sanitariya buyumlari mavjud va ularning barchasi bir necha soat davomida Toshkent kargo yukxonalarida o'ziga xos sanitariya tozalash ishlaridan o'tkaziladi va undan so'ng sog'liqni saqlash tizimiga yuboriladi. Umid qilamizki, bu yuklar barchasi bugungi kunda koronavirusdan davolanayotgan yurtdoshlarimizning dardiga darmon bo'ladi. Norbek Niyozov, Bobur Nurmatov, O'tkir Nurmatov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.